Assalomu alaykum. Bugungi videoda vitaminlarga boy ham mazali salat rol tayyorlaymiz. Bunga kerakli masalliqlar: bir ko'sa chiqadigan smaloq, 3 tuxum, 4 osh qoshiq un, 1 osh qoshiq o'simlik yog'i, qoshiq ichida ozgina tuz, yarim choy qoshiqda rezerv kerak bo'ladi. Birinchi qiladigan ishimiz 3 tuxumni chaqib, to'g'richaga solamiz. Mikserda aralashtirib olinadi, keyin qoshiq ichida ozgina tuz qo'shiladi. Aralashtirib, 1 osh qoshiq o'simlik yog'i solinadi. Aralashtirib bo'lingandan keyin eliga 4 osh qoshiqda un, yarim choy qoshiq rezerv xlitserlar qo'shib turib, birga elikdan o'tkazib olinadi. Endi hammasini yaxshilab bir xil massa bo'lgunicha aralashtiriladi. Endi aralashmani chetga qo'yib turib, bir kosa smaloqni blenderga solib maydalab olamiz. Agar blender bo'lmasa, pichoq bilan yaxshilab mayda to'g'rasa ham bo'ladi. Mana tayyor bo'ldi. Endi hammasini birga qo'shib turib, yana bir marta aralashtirib olinadi. Endi qolip tayyorlaymiz. Qolip tay tarafiga yog' suriladi. Pergament qog'oz surilib ketmasligiga pergament qog'ozni qo'yib turib, yana bir marta ustidan ham yog' suriladi. Endi xamirni quyamiz. Mashlatayotgan qolip 25 sm'ga 30 sm'lik. Xamir quyilganda 1 sm qalinlikda bo'lishi kerak. Oldindan qizdirilgan duxovkada 200 darajada 10 minut pishiriladi. Mana pishib tayyor bo'ldi. Usti qizarib ketmasligi kerak, juda ham ko'p duxovkada qolib ketmasligi kerak. O'shanda yumshoq bo'lib chiqadi. Issiqligida o'rab olamiz pergament bilan birga. Keyin ustiga sochuv yopib, yollarini yaxshilab o'rab, sovutishga qo'yamiz. Sovigandan keyin nachinka tayyorlaymiz. Buning uchun 2 ta qaynatib pishirilgan tuxum, mayda to'ralgan bo'lishi kerak. Mayda to'ralgan kolbasa yoki qaynatib pishirilgan go'sht, 2 osh qoshiq mayonez kerak bo'ladi. Sovigan ruletni olib, sekin pergament qog'ozini ko'chirib olamiz. Endi ochib, ozgina tekislab, 2 osh qoshiq mayonezni bir xilda surib olinadi. Keyin mayda to'ralgan tuxumni bir xil qilib ustiga qo'yib olamiz. Yana ozgina to'ralgan kolbasani ham solinadi. Keyin sekin o'rash kerak. Bo'shroq qilib, agar qattiq o'raladigan bo'lsa, hamma to'ralgan narsalar oxirida chiqib ketadi. Shuning uchun bo'sh qilib, sekin o'rib olganimizdan keyin ustidan selofan yopiladi. Ochilib ketmaydigan qilib selofanni ozgina tortib o'raladi. O'shanda formasini yaxshi ushlaydi. Kesilganda chiroyli kesiladi. Endi xolodilnikka 1 soatga qo'yamiz. 1 soatdan keyin olib kessak bo'ladi. Xohishga ko'ra 1-1,5 sm qalinlikda kesiladi. Hamma o'zini xohishiga qarab bezatib dasturxonga tortiladi. Retseptini har doimgidek videoni tagiga yozib qoldiraman. Hammaga yoqimli ishtaha. Yana keyingi videolargacha salomat bo'linglar.